Roblox ekanman, do'stlar, sizlarga zo'r o'yin topib qo'yibman. Videoni oxirigacha ko'ringlar, zo'r bo'ladi, do'stlar. Kiringlar, videoni tushuntirmasam kanalga obuna bo'l, videoga like bosib ishdan chiqmasin. Videoni tushuntirmasam albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Mana bu yerda tsunamilar keladi, do'stlar, hozir ko'rsa. Mana bu yerda telefon kelamiz biz, do'stlar, tsunami keladi. Tsunami ko'raydida bizni, do'stlar. Hozir kelmayapti, nimaga bilmayman. Mana shunday tsunami ko'laydi, keyin biz birza brainrot olib kelishimiz kerak, do'stlar. Hozir keladi, do'stlar, tsunami. Mana kelyapti, biz hozir olib ketishimiz kerak. Mana shu yerda masalan mana 850 dollarga olamiz mana shuni. Mana hozir boramiz, do'stlar. Nima bu telefon bilmayman, esimda yo'q. Ha, 10 plus 12 ekan, do'stlar. Mana hozir mana shuni olib boramiz zonaga, do'stlar. Qani ketdik, let's go. Albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasin, bolalar. Hozir biz olib boramiz albatta, do'stlar. Olib borishdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib. Yo bolalar, mana olib keldik zonaga. Qani hozir buni joylashtiramiz. И shunchaki pul yig'atyapti, do'stlar. 10 ka pul ishlabdi. Nima bu? Hozir bu 10 kaga buni tush qilamiz. И 2,5 kaga berib, 2,5 ka o'ynatmanglar meni. Shoh legenda deb yozib qo'yinglar, do'stlar. Albatta legendaman men. Ko'rdingizlarmi buni? 5 kadan beradi. Nima bu bola? Ancha kuchli bo'lib qoldim mana. Qanchadan beryapti, do'stlar? Yo bolalar, 400 ga ishlabmi? Nima bu bolalar? Buni 400 ga kuch qilsak 15 gadan beryapti. Yo do'stlar, buni kuch qilsak qanchadan beradi ekan? 1 3 gadan beryapmi? Hozir. Hozir kuch qilamiz bu. 200 ga kuch qilsak qanchadan berar ekan? Ha, 5 gadan beryapti, do'stlar. Buni ham 10 ga qilib qo'yishimiz kerak. Mana hozir 6 gadan beryapti bu. Buni maksimum kuch qilamiz 10 ga qilib. Biz уже kuchayib ketdikmi, do'stlar? Haligi speed kuch qilganimiz yo'q. Qancha? I obunachi. Urma. Urma. Urmasang-a. Obunachi urma. Nima qilyapti bu? O'tir. Urmasin aytinglar, do'stlar. Men bilan o'ynamoqchi bo'lsangizlar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish kerak. Kommentariyga nicklaringizni yozib qo'ysangizlar va menga duja tashangizlar olaman. Mana shu nickka tashanglar. Shohruz Sigma pastlikcha 7 mana, do'stlar. I nima qilyapti bu, do'stlar? Nima qilyapti? Yo bolalar, mana u chiqarib yubordim uni, do'stlar. Hozir biz hammasini olib kelishimiz kerak, do'stlar. Hamma boy bo'lib ketishimiz kerak albatta, bolalar. Yo bolalar, mana hozir qancha bo'lyapti? I nima bu bolalar? 5 million, nima bu? 5 millionga hozir buni ozgincha kuch qilamiz, bolalar. Pul ustiga qoldim desam, 60 gadan beryapti, bolalar. Nima bu? Hozir buni kuch qilamiz 1 millionga. 15 gadan beryapti endi. Ana uni speedni kuch qilamizda eng oxirgi zonaga borib telefonlarni olib kelib boyib ketishimiz kerak, bolalar. Mana hozir ketdik, borib kelamiz. Qani. Qani speedni kuch qilamiz. Kuch qilib yubordi. Ancha tez yuguryapti mana, do'stlar, endi. Qaranglar mana. Hozir ham kuch qilsam undan ham zo'r yuguradi, do'stlar. Hozir borib kelamiz endi, bolalar. Qani ketdik. Oxirgi zonalarga borib kelishimiz kerak, bolalar. Nimaga ostin yuryapti bu? Mana tez yuramiz, do'stlar. Orqasida nima bu? Nima kelyapti? Samsung E50 bor ekan. Nimaga ketyapti? Yo bolalar, mana nima 5 million yapmi yana, do'stlar? Kelishiga qaranglar, mana tsunamilardan qochishimiz kerak, bolalar. Qani. Zo'qli chiqib kelyapti mana bu. O'lib ketdik. Nimaga o'ldik, do'stlar? Nimaga? Hozir borib kelamiz, bolalar. Qani, let's go. Ketdik bolalar. Slow kelyapti mana bu yerda. Keyingi o'tib bilmaymiz. Yana 50 mana Samsung yana 50 bolalar. Qani yo'q, borib bilmaymiz. Shuning uchun speedimiz ancha ko'proq bo'lishi kerak. Ancha ko'proq bo'lishi uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qoch, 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 qoch. Yaxshi. Nimaga o'ldim, bolalar? Nimaga? Nimaga? Kallaga qarang. Lobby deyapmi? PUBG'da bor lobby. So'lama. Bir nima bu bolalar? Mayli, hozir bizani zona ham shunday bo'lib ketadi. Qani medium kelyapti mana bu yerda. Orqasida fast nima edi u? Yodimdan chiqib ketdi bolalar. Mayli, albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizni 2000 ta qilinglar. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi bolalar. Albatta sizlar buning uchun 20 ta like'ingiz kerak. Obunachi bo'lamizmi bolalar? Mayli, urmaymiz. Nima qildi bu? Ha, yo'qoldi. Kelyapti-ku bular tez-tez. Qanday qilib o'tamiz biz? Mana o'tib oldik bolalar. 6 kalik bor ekan, olib kelamiz hozir shuni 6 kalikni. Qara, qara, qara. Yo'q, qanday 50 soniya bor ekan, 50. 1 minutda pashli. Qara, qara, qara. 17 oppo. Oppa, 17. Medium kelyapti, slow kelyapti, slow. Olib keldik do'stlar, 6 kalikni olib keldik. Nima bu? Bolalar, nima bu? 6 kalikni olib keldik, 6 kalik. Nima qilib yo'qotgandim? Ha, mana ekan. 6 kalikni olib keldim, 6 kalikni 5 millionga emas, qanchaga kuch qilamiz? 15 millionga kuch qilamiz bolalar. Qara, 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 qara. 266 k. Nima bu bolalar? Qancha? 333 k. Nima bu bolalar, nima? Yorib yubordi va do'stlar, sizlar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib esdan chiqmasin. Rebords qilib yuboramiz bolalar, rebords qilamiz, rebords. Ha, rebords qil. Rebords qilmayapti, nimaga deb. Yo'q bolalar, rebords ham qildi, pulimiz yo'qolmas ekan. Biz endi boyib ketdik albatta, nimaga desangizlar. Yana bir rebords qilamiz va videoni shu yerda tugatamiz do'stlar. Mana ikkita rebords qildik, esingizda saqlab qolinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunda 10 ta obunachi, 20 ta like kelsa ikkinchi qismi chiqadi bu videoda do'stlar. Meni obuna bo'lmay kuzatishyapti. Obuna bo'linglar, biz kunda video chiqaramiz albatta. iPhone 7 bor ekan mana bu yerda. Robux'ga sotib olsa bo'larkan iPhone 7 Pro Max degan. Mana do'stlar, video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. 20 ta like va 10 ta obunadan keyin ikkinchi qismi chiqadi. Biz ham mana bunday bo'lib ketamiz bolalar. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Sizlar bilan Shoh bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.